Son do'stlar, Emirates Play kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh do'stlar, biz bugungi videorolikimizda o'sha Granny o'yinini ko'p vaqtli tanaffusdan keyin albatta yana qaytdik akalar. Xo'sh, men bu o'yinni ishoninglar shuncha o'ynab o'rganishga harakat qildim, ammo o'rgana olmadim akalar. Va mana xola bilan boshlab olamiz. Juda ham qiyin ekan. Xo'sh, kitobni qo'ygandim. Kitobni qo'ysa hech nima bermas ekan yana. Men nimadan qochishga harakat qildim deymi sizlarga? Men mashinadan qochishga harakat qildim, chunki mashinadan qochish anchagina osonroq ekan. Lekin ana u xola degan vashi Granny 3 ta esinglarda bo'lsa, xola shu yerda tursa ham biz anaqaga kirib olsak, xola topa olmasdi. Bunda esa unaqa emas ekan. Bunda esa shpoq qilib topa olar ekan. O'sha tarafi bo'lmas ekan akalar, xola kelib qolmasin, onang emmagur qayerdan kelar ekan bu? Vashi qo'rqityapti-da shu tarafi meni. Yuraklarim potir-putur qilib qolyapti. Onang nima, mana shuni tushiraylik-da. Xola. O xola. Keling. Xola pastda emas, menimcha xola tepada. Shu biram onang nimaga qo'rqityapti-da. Vashi ishoninglar. Odam o'ynaydigan o'yin emas bu. Xola. O xola. Xola katta ekan-a. Voy. Kelyapti onangni emmagur. Shu taraflar voy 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 og'zingni ochsin-a. Voy yugur. Shu xolani ortimizdan qo'latib bir chetdan ko'rib chiqsak bo'ladi, lekin xola qolib ketdi. Keting, keting xola, boring, boring. Onangni emmagur ko'ryapti. Ko'ryapti bizani akalar, ko'ryapti. Keling mayli, keling. Yuguring xola. Bir tezligingizni ko'raylikchi. Bu nima? Shotgam akalar, shotgamni uchi. Kerakli narsa, buni olib pastga ketamiz. Voy, olamadik. Olib ketamiz akalar, panika qilmay turinglar. Olib pastga tushib, shotgamni terib olsak, mana bu xolani emizib tashlasak bo'ladi. Ko'zingni olayman, o'la, o'l, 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 onangni emmagur. Borgin, aylanib keling xola. Xolam, xolam jonim, xolam. Yine mehribonim, xolam. Endi surdik. Surdik, surdik. Oldik akalar, shotgamni ko'tini oldik. Endi pastga tushamiz-da, buni joyiga qo'yamiz. Voy voy, qopqon onangni emmagur. Tushsa yomon bo'ladi. Buni sirrazi pastga qo'yamiz va xolani bu yoqqa chaqiramiz va tepaga chiqib ketamiz. Mana o onangni emmagur kerakli narsa bu akalar. Endi buni qo'lga olamiz. Mana bu joyda ishpoq qilib tushirib yuboramiz. Qani endi xolani kutamiz. Xola. Xola kelishi bilan biz tepaga surib yuboramiz va tepada bizga kerakli emas, u qiladigan ishlarimiz bor akalar. Nimaga kelmayapti bu xola? Nimaga kelmayapti? Oppa, nimadir. Voy, onangni emmagur. Ay, yuragim qo'rqib ketdim akalar. Tepaga, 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 tepaga. Ha, bundan nimani uzardik-a? Onangni emmagur, shuni bilmayman-da. Buni kim? Oppa, akalar yoryapmiz. O'yinni yoryapmiz, o'yinni. O'yin sekinlik bo'lsa ham, sekinlik bilan bo'lsa ham ochilyapti. Nima edi bu? Ha, mashinani ruli akalar. Xola kelyapti. Xolani bir aylantirib kelamiz. Xola kelyapti. Xolam. Xolani bir bu yoqdan aylantirib kelamiz va biz mashinani rulini olib qochib ketishimiz kerak. Qani? Bunda yana nimadir qilsa bo'ladi menimcha. Buni bitta joyga qo'yib qo'yish kerak. Qayerga? Mana shu joyga qo'yamiz. Eslatasizlar akalar, bunda esdan chiqib ketar ekan. Qayoqqa nimani qo'yganinglar esdan chiqib ketadi, eslataverasizlar. Qayda edi desam aytadigan bo'linglar akalar. Biz endi buni mashinani ruliga qistirib ketamiz. Qani tezlash, xola kelyapti, xola. Xola kelyapti, qadam bosyapti. Mashinani ruli bu yoq. Mashinani rulimidi o'zi bu? Voy, mashinani rulimi bu? Nima bu akalar? Mashinani rulimidi? Onangni emmagur. Nima bu? Voy, bu nima? Tushunmayapman-da men, mashinada rul turibdi. Bu nima? Nima bu? Yana boshqa chiqadigan joy bormidi? Nima bu? Vxin crank deydi. Nima ekan u? Voy, kallam chaqmay qoldi akalar. Tushunmay qoldim cho'ta. Mashina ruli bo'lsa lekin vashi ishlarimiz yurishib ketardi. Xolani chaqiraylik bu yoqqa. Mana o'zi kelyapti xolamni. Oling mana sizga bu narsa, menga kerak emas ekan. Biz ham mashina yuritmoqchimiz. Men mashina tuzatib qo'ying, короче. Voy voy voy, hazillashdim xola. Hazil, hazil. Hazilni tushuning, xola, hazil. Hazilni tushunmaydi. Voy, kelyapti. Bu yoqda nima bor? U qarg'a. Qarg'aga beradigan narsa akalar. Qarg'a yerkan shuni, oppa, bu yoqqa chiqib ko'raylikchi. Akalar, xo'sh, men bunaqa joy topdim. Xo'sh, bu yer qayerga olib chiqar ekan sen? Voy, onang nima gur. Kampir shoh. Qo'ling ko'rsana, yo'qol. Xo'sh, bu yerga qanday chiqdim bilmay qoldim o'zim ham. Boring, ha, shunaqa xola, shunaqa. Boring, aylanib keling. Mana ko'radi, keladi. Onang nima gur, bu tuzab yoqdan. Ha, bu mana bu joy ekan. Ha, biz ana u joydan kirib ketdik-da. Xo'sh, endi u yoqqa shu yerni yana bir ko'zdan kechirish kerak, xola chiqsin. Chunki bizga shu yerda kerakli narsa bor menimcha. Bu kalit qayerga tushadi shuni bilmayapman-da. Qayerga tushadi bu kalit? Bu kalitni joyini topolmayapman akalar. Bu yer emas. Spinner key deydi. Bu yoqqa nima chiqa olmayapman-da, shunga hayron bo'lyapman. Buni tashlash kerakmi? Ha, mana. Easy. Endi bu yoqqa chiqdik. Bu yoqda nima qilamiz biz? Shunga hayron bo'lyapman. O, akalar. Keratin. Kerakli narsa bu. Endi xolani bu yoqqa chaqirib olamiz. Ha, o'zi kelyapti mana, aqlli kampirda bu. Xola, shu desangiz boringda o'sha yoqni aylanib keling. Qochib hozir usha olmasmikan ana o joyda chiqib. Yugur. Voy, usha. Voy, onang emma yur, nimaga ushamadi? Qocholmay qoldik akalar, qocholmay. Qocholmadik. Ikkinchi kun уже. Lekin hali beri hech narsa qilganimiz yo'q. Lekin уже ikkinchi kun. Ha, onang emma, tezroq tur, sen ham yotaverar ekansan-da. Mana bu joyda nima bor ekan? Mana shu joyni qaramadik cho'ta. Voy, qonli yozuvlar ekan. Bizani qo'rqitmoqchi bo'lyapti xola. Voy, qopqon qo'yibdi. Voy, voy, yanami ketma-ket bo'lyapti-yu. Уже bir marta o'lsa tamom ekanda bunda akalar. Ushaverar ekan, ushlab tashadi bor-ku. Xo'rlab tashayapti xola. Lekin qocholmayapmiz akalar. Cho'ta shu menga tinchlik bermayapti, nimaga qocholmayapmiz? Har Granny 3dan qochgandik, cho'ta xolani o'zidan qocholmayapmiz-da. Granny 3da xolani ham, tog'ani ham qo'shib qochib ketgandik. Bu yoqlardan tepada nima bor ekan, shuni ko'rib kelaylikchi. Xola pastda yurib tursin. Voy, bu yurtni ochib bo'lmas ekan. Voy, bu yerlarni ochib bo'lmas ekan akalar. Onang nima yur. Ha, bu yer bo'lmaydi. Bu yerga kirish xato. Endi xolani kutamiz shu yerda. Xola hozir ana uni ovozini eshitib kelib qoladi. Biz esa xolani uxlatib bu yoqdan tushib ketamiz. Qanday ko'rasan meni, ahmoq? Qani? Ana senga paskaska, men shu yerdaman xolajon. Xolam, xolam jonim, xolam mening mehribonim, xolam. Keling xola, keling xola. Xola, keling, keling xola. Ana xola kelyapti. Hem o'nanib tetay, xayr. Voy, qon ekan, tur. Tur, xola keladi, hozir tur. Xola keladi, va nima qilib yotibsan deb. Shuning uchun tinchgina surib yuborish kerak. U bu yoqda nima bor? Bilmadim. Mana shu joylarni tekshirib ko'rish kerakda. Yaxshilab sinchiklab qaramayapmiz. O'shaning uchun ham holat bizani itarib ketyapti. Mana shu kalit nima? Woman key deymi? Weapon key. Mana bu joyni kalit kerak bizga. Keyin mana bu shotgunni ham qolgan qismlar kerak. Endi xolani bu yerga chaqirib olish kerak. Shuning uchun qo'lingga ol. Voy voy voy, bug bo'lib qoldi. Ol buni. Ha, kelibdi xola. Voy xola. Qistiring buni. Biz esa shu tepani aylanib kelamiz. Voy voy, qoch. Onang nima bu? Bu yer qayer bilmadim. O, xat bor ekan. Xat. Tarjima qilib olinglar. Ha, I see you, I see you. Shu yerdamiz xola, shu yerdamiz, kelavering. Bu yer qayer? Bu onang nima yurma bu joy-ku. Voy, ha, вот где masala. Shunday surib yuborsak bo'lar ekan. U, mana bitta bir nima bor edi. Bir narsani tushirib qoldiruvdik. Olib ketamiz shuni. Xolani bu yoqqa chaqirib olsak ham bo'ladi. Keling xolam. Xolani uyi tashqaridan kichkina ko'rinar ekan, lekin ichkaridan vashshe katta. Ishonaveringlar, podvallari ham bo'lsa kerak buni. Mana shunday ketamiz sekingina. Xola ketgan bo'lishi kerak. Xola endi ja ko'p qolib ketmaydi deb o'ylayman, endi bilmadim. O'tiraveradi u kampir. Ha, ketibdi, ketibdi. Uni demaylar kampir shoni. Voy, onang nimagur nima? Qayergadir qo'yish kerak buni menimcha. Mayli, turib turaversin. Voy, davom et. Xola keladi hozir, xolani chaqirib yubordik. Bunga ham shuncha narsa kerak. Spark degan narsa kerak ekan. Mana shu not Spark akalar. Qani xolam, xolam jonim, xolam. Voy, ko'z qonga to'lganmi deyman buni. Voy, yurishing qursin a. Uyatsiz. Menga osilib olibdi. Onang nima, qoch. Ha, sekingina endi bu yoqda, bu yoq qayerdan chiqarar ekan? Bu yo'l qaydan chiqadi? Cho'ta men tushundim deb o'ylagandim, lekin vashshe tushunmagan ekanman bu o'yinga. Voy, nima uchmayapti? O, shotgunni qismi akalar. Yana bitta qismini topdik shotgunni. U xola ketdi. Xola ketdi. Xola damini olishga ketdi. Xola damingizni olib turingda birpas. Shotgunni yana bitta qismini topdik, easy bo'lyapti. Yana bitta qismini topsak, уже xolani emizgan hisoblanamiz-da, to'g'rimi? To'g'ri, buni bir soladigan qilsa bo'lmasmikin a? Qanday solar ekanmiz? To'ygalab qolgan-u bu mashina. Qanday yurg'izamiz buni? Voy, buning ichida ham shuncha narsa bor ekan lekin. Voy, onang nima, endi xola keladi. Xolani kutamiz yana. O'zimizni taktika akalar, xolani kutamiz, xola kelishi bilan suramiz. Qani meni xolam? Xolam qani meni? Shu yerda o'tirsak tuta oladimi? Tuta olmaydi-a? Bilaman-da. Xo'sh do'stlar, bu o'yindan qocholmayapman negadir. Kommentariyada qo'llab-quvvatlab qo'ysanglar bo'ladi, bemalol. O'rgatinglar menga qanday qochadi, mana bu nimaga kerak, mana bu tumaloq, mana bu kalit qayerga tushadi, o'shani ham yozib qoldiringlar akalar. Men uchun juda ham qiziq. Albatta hammalarga kattakon rahmat. Sizlar bilan Emrys Play kanali bo'ldik. Kelasi videolarda albatta qochamiz bu Granny 1 videosidan. Mana keldi xola, hammalarga xayr, hozir men xolani emizaman.